Menga dostum, Humoyun, bu yakında şu müsabakaya patketovkalarımga yordam berib kelib, yonimda turib yordam berdi. Murat Pressadan liganing ikinci turniri bo'ladi, Mahmud akani. O'sha ikinci turnirda bu jang qiladi dostum. Vest tashish jarayonidami, qanaqa vaziyatda bo'lsa ham, xudo xolasa yonda bo'lamiz. Ukam Yodgor, ukam Azizbek, hammasi birgamiz, bitta oilamiz. Yaqinda bo'ladigan jangimga yaqindan yordam beryapti trenerim Jasur Akaljonov, Ramazon Temir ukalarim yordam berishyapti. Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha vatanimiz bayrog'ini sharafli himoya qilishga harakat qilamiz inshaalloh.